Salom hurmatli tomoshabinlar. Ushbu roligimizda xalqimizning olqishga sazovor bo'lgan mohir dublyaj aktyorlarini birgalikda eslab o'tamiz. Yoshim manjiga borib qoldi. Ko'p ham ko'rganman emasman. Xo'sh, qorim bo'lsa o'siyapti. Kalla esa aksi orqasiga qarab ketyapti. Xo'sh, xullas biz ikkalamiz ham uzukka ko'z qo'ygandaymiz. Senga men xiyonat qilmayman. Har qanday odam xushomad qilsa ham sen ham xiyonat qilmaysan. Shunaqami? Menga sevgi izhor qilyapsizmi? Bir narsa dedimmi? Senga ajablanadigan gap aytganim yo'q-ku axir. Men seni sevaman, keyin maoshimni ham bir tiyinigacha olib kelib beraman. Boshqa kim ham tegardi menga? O'zingga ma'lumki, men tulman. Uylanishim kerak. Shulardan bir kun qahraton qish oqshomida qasrga bir tilanch kampir kelibdi. Shahzodaga atirgul berib, evaziga qasrda bir kecha tunash uchun izn so'rabdi. Shahzoda kampirni masxara qilib, sovg'asini ham pisand qilmay, sho'rlikni haytab yuboribdi. Shunda dili vayron bo'lgan kampir bolaga odamni sirtiga qarab baho berma, chunki haqiqiy go'zallik kishining qalbida bo'ladi debdi-yu, shu sumda dilbar bir qizga aylanibdi. Axir u sehrgar edi-da. Yana sizga noxush xabar aytishga majburman. Genri, siz bu safar ham kechikib keldingiz kechki taomga. Endi yolg'iz ovqatlanishingizga to'g'ri keladi. Bu esa sizdek odam uchun mutlaq zararlidir. Agar taklif etilgan odam e'tiborga loyiq ekan, u holda uni kutib turishlar lozim edi. Ahvoli qalay yangi bemoringizni? Hatto hushidan ketganda ham go'zal deyishadi. Ajablanadigan joyi yo'q. Bizga telefon o'rnatishdi. U bechora qizni qutqarayotgan paytingizda Lady John ko'rgan ekan. Bizga kech nima tatimaydi sizsiz. Sizim telefonni o'rnatib oling. Keyin men ham telefon qilaman har yarim soatda. Osi bandaning nomlari aeroport. Aeroport? Bu qanday ism bo'ldi? Bombay shahrida odamlarning kasbi qilayotgan ishlariga qarab laqab qo'yadilar. Vaqt o'tishi bilan laqabga shunchalik o'rganib ketib, asl nomingni ham unutib yuborar ekansan. Men kelasi yilda menejer lavozimida xizmat qilaman. Vazifam artistlarni aeroportga kuzatish, ularni aeroportga kutib olish. Artistlarni? Ha, hammasini. Amitabh Bachchandan tortib Asroniygacha, Shri Devidan tortib Aruna Ironigacha, yuzlab marotaba ularni aeroportga kuzatib, yuzlab marotaba aeroportda ularni kutib olganman. Lekin xudo haqqi, shu paytgacha samolyotga chiqish menga nasib etmadi. Tabiat oromin buzmasang, ishon, uning eshiklarin ochgun albatta. Sen unda bo'lursan eng aziz mehmon. Unda jonivorlar boladay sodda. Yashillik chulg'agan sirli diyorda zolim yo'q, yirtqich yo'q, unda hamma teng. Seni shu diyorga olib kiraman va o'rmon ertagin so'zlar beraman. Qanaychi menga chuchurin, nima uchun men ishga kelayotganimda hech qanaqa bola yig'lamaydi. Qaydan bilmaysan. Hamayli o'sha bola yig'lab vaqtingni opti deylik. Qancha yig'ladi? Taxminan 5 minutcha. Bo'lmasa nega 20 minut kechikib kelding? Ustiga ustiga suv sepadigan mashina ustimni shala baqib ketdi. Uyga borib kiyimimni almashtirib keldim. Opqacha. Qacha. Biror marta seni suv sepadigan mashina shala baqiganmi? Yo'q. Yo'q. A sizningcha Sergey Stepanovich? Yo'q, bo'lmagan. Menga ham shu paytgacha hech kim suv sepmagan. Ko'zlari faqat seni ko'rarkanda. Nega shunday bilmaysan? Bilmayman o'rtam Mavrikov. Men bilaman. Avvalo yolg'onni evlasang gapir. Tushundingmi? Ha, qo'rqitib yubordingizmi? Sizni qo'lingizdan ovqat yemayman degan so'zingizdan qaytibsiz-da. Bo'shat yopiq ekan. Qorin tatalayapti-da. Jonimga tegdingiz, bironta parhez taom olsangiz. Ha, yaxshi. Bizni shaharda qolib ketishingizda jinnigina men ham aybim bor. Shahrimizni aziz mehmonidek sizga xizmat qilaman. Ushlang. Rahmat. Keluvchilarga, o'tib ketuvchilarga nisbatan yaxshiroq xizmat qilish kerak deb o'rgatishgan. Rahmat. Nimaga deganda bizning restoranimiz shahrimizning husni hisoblanadi. Hozir shu qoidaga rioya etaman. Faqat tovuq bor parhez ovqatdan. Juda sozda. Romantika. Agar bordi-yu, birinchi kvartalda simimiz qurgan uy qavatlarining hajmini olib ko'rib, har bir qavatini bir-birini ustiga qo'ysak, shunday binoga ega bo'lamizki, u bino hatto dunyodagi mashhur Eiffel minorasidan 2 barobar baland bo'ladi. Yoki 3 barobar baland bo'ladi, Notre Dame de Paris'da. Tarjima qilsak, Parij momo ibodatxonasi demakdir. Kimmi momosini? Parij momosini.
Marhamat. Hozir hech kim suratga tushmaydi. Nima kimdi, Valodi? Nima, ularning boshqa ishi yo'qmi? Hozir ular yuvinish, taranish taraddudida. Magazin yurib, apelsin, archa, shampanski xarid qilishyapti. Shuni ham tushunmaysizlarmi? Xo'p, nimani taklif qilasiz? Xo'sh, menda kichkinagina bir antiqa fikr bor. Qani Valodi, gapirchi, fikringni eshitib ko'raylik. Qani marhamat qilib aytinglarchi, pyesa siz qolgan teatr nima ish qiladi? Hech narsa qilmaydi. Bo'lmagan gap. Artistlar o'zlari pyesa yozishadi. Xo'sh, xushorxonada plan bajarilmasa nima qilishadi? O'zlari mas bo'lishadi. Barakalla. Qisqasi, hech kim suratga tushmasa, o'zimiz suratga tushishni taklif qilaman. Yo'q, menga hech ham og'ir bo'lmadi. Bu o'z-o'zidan bo'la qoldi. Bugun xat yozib qoldiribdi. U ikkimizni bir-birimizga bog'lagan osmon nikohini buzishga haqqim yo'q. Munosabatimiz og'irgidek qolish kerak deb yozibdi. O'g'lim, siz yashash, hatto sevgan kishim bilan birga bo'lganimda ham menga tatimasligini biladi. Meni tushungin. Men uchun bitta narsa qoldi. U ham sening muhabbating. Agar u meniki bo'lsa, o'zimni shu qadar yuksak, mustahkam his qilamanki, hech narsa menga xo'rlik keltirmaydi. Chunki men o'z ahvolim bilan mag'rurman. Faxrlanaman. Chunki sevasan. Yana tushkursam, qizim, timsohlarga fors tilini o'rgatayotgan emishman. Yana bir tushkursam, meni sochlarim taroq olgani bozorga ketibdi. Nima bo'pti? Sen ham o'sha yaramas yalang oyoqni xuddi tushingda ko'rgansan. Sizdagi bor narsani hammasi tabiiy. Gaplashish oson. O'zimni yuz ohanga solib yasamalik qilishim kerak yo'q. Bildingizmi, buni qarangki, mana shu vokzalda gapirishni o'zi kulgili. Birinchi marta o'zimni erkin his qildim. Siz o'zingizni qadr qimmatingizni ham bilmaysiz. Qalbi pok, chiroyli ayolsiz. Tengi yo'q, go'zalsiz. Siz beg'uborsiz. Bilasanmi, keyingi kunlarda meni baxtim bo'laverdi, sen o'ylasan. Qayerdasan? Senga nima bo'ldi, bexabarman. Xuddi nazarimda boshingga og'ir kulfa tushgandek, go'yo senga bir narsa bo'lgandek. Keyin bo'lsa gazetalardagi xabarlar, mana urushmishlar. O'sha ko'rinmas odam deganlari sensan, endi seni boshqa ko'rolmasman deb o'ylardi. Afsuski, shu narsa yuz berdi. Qo'ysang. Bu men xodimingizman, James Bond Hindistoni 009. Sizmisiz? Bo'lmasam-chi, ajoyib yangilik hozir mening qo'limga tushdi. Chunki kamina boplab ko'zadan ko'za chiqarishga ustas faringlardan. Shuning uchun u dunyoda tengi topilmaydigan ayg'oqchi 007 dan ikki xol yuqori turadi. Yana o'sha eski safsatani boshlayapsizmi? Meni kechirasiz, bu ishni bajarishda mendan afzal ayg'oqchini top olmaysiz. Qanday bema'nilik. Sho'ring qurg'urlar bir-birlarini qattiq sevishadi. Lekin bir shallaqini deb yigit becharani ishdan bo'shatish kerak. U bizdan oqil ahvolga solib qo'ydi. Kim? Bir xizmatchimiz xotini. Meni xonamga kirib olib, o'zimni yo'qvaraman deb to'polon qildi. Amallab jo'natib oldik. Erini ishdan bo'shatasizlarmi? O'zga chora yo'q. Agar o'shallaqa haqiqatan ham o'zini bir narsa qilib qo'ysa, yaxshi bo'lmaydi. Yanachka, bilasanmi, biz unga ko'p qizlarni ko'rsatdik, lekin hech qaysisi tegaman demaydi-ya. Bordi-yu birortasi rozilik bildirsa, bu kishiga yoqmaydi. Hay kecha bittasini ko'rsatdik. Ota emi, bizga yaxshi tanish oiladan. Xo'sh. Kichik ilmiy xodim. Bolasi bor. To'g'ri, biroz asabi chatoqroq. Ko'rmasdan rozi bo'lganday edi. Lekin Pavelni ko'rdi-yu deb turib oldi. Biz rozimiz. Erdan chiqqaniga ham, bolasi boriga ham, sal asabi chatoqiga ham, faqat yaxshi ayol bo'lsin. Pavelimizni hurmat qilsin. Singling bilan xitni xoli qoldirib, o'zing yugurdaklikka o'tibsan-da. Seni qarayo, ko'la. Hammasini aytib beraman, jim turadigan anoy emasman. Aytaman bor gapni. Ayblanuvchi o'g'lanovni ko'chada uchratdim deyman. Og'ir turmushidan nolidi, hasrat qildi. Yordam berishimni so'radi. Rahmim kelganidan yordam chiqilib oldim. Atiga 15-tagi rozi bo'ldi deyman. Arzimagan ishni epla olmadi, qiladigan ishi kutib olib loyni yashirib qo'yishdi xolos deyman. Endi borib yetdim ko'la. Tushundingmi? Muborak bo'lsin, misiya. Endi siz kapitansiz hoziroq 46-chi xonadan pogon hamda farmoningizni olishingiz mumkin. Shaxsiy soqchim qilib tayinlansin. Xo'p bo'ladi, hazrati oliyalari. Ilojimiz qancha, chirog'im? Hazrati oliyalarining buyrug'i qonundir biz fuqarolar uchun. Tabriklayman. 48-chi xonadan marhamat qilib mayorlik pogonini oling.
Mayor? Galvars! Hala sen kraliçe sakçıları sapıda fakat mayorlar yine hizmet kılıçlarını bilmez miydin? Meni senge gapim bar iltimas kılaman yaşılab kulak sal. Cihandıp kulak salaman çünkü nemeligini bilişini haklayma. Özen bilesen, men raşkını tahkir eti uçu rezil bir his de bilemen. Ama adab degenler senin kaideleri var. Ularını ayağa sıkılıp olmaydı, ayağa sıkılsan cezasını tartasan. Men bilsen, özümünü aldım da, seni aldın da, Tanrı aldı da öz burçunu kursatıp koyuşken mecburmen. Bizning hayotimiz payvand qilingan odamlar tomonidan emas, Alloh tomonidan. Bu payvandni faqat jinoyatgina buzish mumkin. Bunday jinoyat esa oxir jazo bilan tugallanadi. Xijolat bo'lmang, to'g'ri gapirdingiz. Gohida o'zimiz jon narsalarni murakkablashtiramiz. Ular esa haqiqiy tabiat farzandlari. Yasamalik yo'q ularda. Menimcha bor go'zallik ana shunda. O'qishga qatnasangiz kerak. Qayoqqa? Nahot qatnamasangiz, qatnash kerak edi. Biz hozir ham qaytyapmiz. Zo'rma zo'r aka. Biz juda injiqmiz. Yosh masalasida ancha muncha. Biz ikkiga to'lganimiz shu yo'q. Biz hali juda yoshmiz. Kampir qani? Siz kimsiz? Droshennik, sizchi? Qoravulman. Mana uni olib keting. Bu nima? Ablah! Mukni taraf-tarosh qiluvchi ablah! Patarlana! Shopping militsiyaga telefon qiling. Men qarab turaman. Aha. Telefon qatta. Milisha avtomat bor, 2 kvartallarida. Ha. Militsiya 02. Mayda kerak emas. Ha, ya. Boshini ko'tar. Boshini ko'tar. Ko'zingni ossang-chi. 420 emas. Janob 420. Endi o'zingizga razm soling. Kim aytdi bizni g'arib, ishsiz, boshpanasiz deb? 100 rupiydan yig'ilib 17 million pul bo'ldi. Men bu pullarni xalq uylarini qurishga sarflamoqchi edim. Sizlarni aldamoqchi emasdim. Birlashtirmoqchi edim xolos. İstesengiz, pullaringizni qaytib oling. Ammo bu bilan hech biringiz boyib qolmaysiz. Birlashmay hech nimaga erisha olmaysiz. 100 rupiyaga uy olib bo'lmaydi, ammo 17 millionga minglab uy qurish mumkin. Qoyil, afarin, mulohazangiz bexato hazrati aliyalari. Sizni, yo'q, sizni, bizni va sizni. Ulug' qirol otamiz Gugo 16-chi. Qaya, gerçek. Nimani tasdiqlatmoqchi edingiz? O, arzumagan bir narsa. Marhamat qilib, mana bunga imzo chekib yuborsalar. Marhamat. O'qiyapsizmi, hazrat oliyalar? Ha, nima? O'qimasmidim ilgarilar? Yo'q, hazrat oliyalar, men o'qisam kifoya edi. Qayerga imzo chekishim kerak? Har galgidek tepaga ha deb qo'yasiz. Agarda rozi bo'lsam-a? Albatta, turgan gap rozi bo'lishingiz. Axir bu parlament qolaversa, barcha ministrlar qaror. Qizingni haykalini yasashni maslahat beraman. O'sha oltindan. Oltiningga yoningga qoladi. Qizing ham xuddi tiriday bo'ladi. Butun xazina qiziqtiradi meni shefim. Bizga aniq koordinatlarini va ularni ko'rsatasan. Oldin qizimni qaytaringlar. Shartni sen emas, biz qo'yamiz. Buni unutma. Qizni safarga birga olib ketamiz. Bizga nima bo'lsa unga ham shu bo'ladi. Shuning uchun bizga oq yo'l tilab, safarimizni bexatar o'tishiga g'amxo'rlik qil. Sen ko'pam menga mehribonlik qilaverma. Boshqalar baribir uni tushunmay, egrilikka yoyadilar. Krishna, gaplarimga quloq sol. Sen bu yerlardan bosh olib ket. Men onamga bergan va'damni ado etishim, ukalarim yonida bo'lishim lozim. Bilasanmi? Sel uchragan narsani, hatto daryo qirg'oqlaridagi daraxtlarni ham tak tomiri bilan qo'porib ketadi. Shunda daraxtga uya solgan qushlar uni tark etadi. To'g'ri-da? Yashash kerak-ku.